Aqsarayning oldida ochliq e'lon qilgan lager shohidlarini 21 sentyabr kuni Avam palata a'zosi Kristofer Semis va Amerikaning sobiq Birlashgan Davlatlar Tashkilotida turishliq muavin elchisi Kalli Kurri xonim alayda yo'qladi. Kristofer Semit apandi so'z qilib lager shohidlari va faoliyatchilarning Amerika hukumatidan kutgan talablarini ko'zda tutib, bu haftaning oxirigacha bir qarornoma yozib, Amerika hukumatiga sunadiganligini bildirdi. Kristofer Semit lager shohidlarining ohoz zariga quloq soldi va Xitoyning Uyg'urlarga irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini yana bir qatim ta'kidladi. 22 sentyabr Viyanadagi sayohat markazi Setfa maydonida Avstriya Uyg'ur jamiyatining o'rinlashtirishi, Dunyo Uyg'ur qurultayining hamkorligida vatanimizdagi lager saqchi hujjati, osh qo'yish siyosatini pash qiladigan rasm ko'rgazmasi o'tkazildi. Har xil irq va millatlardan bo'lgan ziyoratchilarning ko'pinchisi biz Uyg'urlarning ahvolidan xabardorligini va hissdoshlik qiladiganligini ifoda qildi. Shuning bilan birga İstanbul Bayazit maydonida Xitoyning Sharqi Turkistondagi atalmish karantina nomidagi ochliq irqiy qirg'inchilikqa qarshi namoyish o'tkazildi. Uyg'ur harakati tashkilotining raisi Roshan Abbas va Uyg'ur tadqiqot markazining mudiri Abdulhakim Idrislarning Londondagi faoliyatlari natijalik oxirlashdi. Roshan Abbas xonim va Abdulhakim Idris apandim 21 sentyabr tushdan burun Angliya parlamentining 4 nafar a'zosi bilan ko'rishib, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi va Uyg'ur majburiy emgaki masalasini so'zlashdi. 21 sentyabr kuni kechda Londondagi Barbican markazida Adamni izlab nomli filmi ko'rsatildi. Filmni ko'rishga bir qism danglik shaxslar va muxbirlar qatnashdi. Film oxirlashganda danglik siyosiy shaxslarning ishtirok qilishi bilan Uyg'ur irqiy qirg'inchilik to'g'risida muhokama yig'ini o'tkazildi. Abdulhakim Idris va Roshan Abbaslar 19-20 sentyabr kunlari Londondagi Uyg'urlar uchun dastur tashkilotining rahbarlari bilan ko'rishib, buningdan keyin o'rtaq elib boradigan harakatlarning yo'l xaritasini hozirladi. İlgilenişçe Xitoy Tashqi ishlar ministri Wang Yi 22 sentyabr payshanba kuni Nyu-Yorkda Birlashgan Davlatlar Tashkiloti umumiy kengashi jarayonida Ukraina Tashqi ishlar ministri Dmitry Kuleba bilan ko'rishgan. Bu ikkilarning Rossiya 2-oyda Ukrainaga tajovuz qilgandan buyongi tunji uchrashishi ekan. Fransiya agentligining xabariga qaraganda, Beijing hozirga qadar Rossiyaning Ukrainaga tajovuz qilganligini ayblamagan. Qozog'iston Tashqi ishlar ministrligi uchur ishxonasining xabariga qaraganda, Qozog'istonning muavin bosh ministri va Tashqi ishlar ministri Muxtar Tirobert xalqaro ishki qurug'liqdagi taraqqiy qilayotgan davlatlar guruhining yillik ministrlar yig'iniga qatnashgan va so'z qilgan. Suhbat natijasida Qozog'iston Dominika Jumhuriyati bilan o'lchamlik pasport, diplomatik pasport va mulozimat pasporti bog'lag'i viza talabini kechirim qilish haqida hukumatlar aro kelishim imzolagan. Albaniya bilan o'zaro viza kechirim qilish kelishimi imzolagan. Bundan boshqa Qozog'iston bilan Paraguay diplomatik va mulozimat pasporti uchun o'zaro viza kechirim qilish to'g'risida hukumatlar aro kelishim imzolagan.